Kelajakda umuman prostata muammolari sizda bo'lmasligi uchun eng zo'r 5 ta tavsiyani beraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Bu siz uchun juda ham foydali ma'lumotlar bo'ladi. Demak, prostata kasalliklari 18 yoshdan boshlab, afsuski yoshi katta 80-90 yoshgacha bo'lgan erkaklarni bezovta qiladigan kasalliklardan biri hisoblanadi. Prostata kasalliklari prostatani shamollashi prostatitlardan tortib, prostatani adenomasi va prostata rakigacha, hatto har xil turdagi prostata kasalliklari o'zini ichiga oladi. Demak, bu kasalliklarni oldini olish uchun qanday chora-tadbirlar bizga kelajakda shu kasalliklardan og'rib qolishlikni oldini olib beradi? Demak, birinchi eng zo'r chora-tadbir bu doimiy jinsiy aloqa qilish. Demak, olimlar tomonidan ilmiy taraflama tasdiqlangan doimiy jinsiy aloqa qilish prostatit, prostata adenomasi va kelajakda prostata raki kasalligini oldini olishi isbotlangan hisoblanadi. Qanaqa tipda? Demak, doimiy jinsiy aloqa qilib yashayotgan erkaklarda har doim urug'ni tashqariga chiqib turishi hisobidan prostataning sekreti yangilanadi va buning hisobidan yangi prostata sekretida o'sha yerdagi shamollashlarni keltirib chiqaradigan turli xil bakteriyalarni o'ldira olish xususiyatiga ega bo'ladigan moddalar bo'ladi va buning hisobidan prostatit kasalligi oldini olinadi. Albatta, prostatani shamollashi oldini olinsa, bu narsa kelajakda prostata rakini, prostata adenomasini og'irroq shakllarni yuzaga kelishini oldini olishga yordam beradi. Ikkinchi tavsiya. Demak, doimiy ravishda sport bilan shug'ullanish kerak. Har doimki sport aktivligi, ayniqsa Kegel mashqlarini bajarish chanoq sohasidagi qon aylanishlarini yaxshilab beradi va qon aylanishlar yaxshilab bo'lgandan so'ng u yerdagi prostata o'zini maksimal funksional ishlashi juda ham zo'r bo'ladi va shuni hisobidan prostatani kelajakda turli xildagi kasalliklarning yuzaga kelishi oldini olinadi. Uchinchisi, tabiiy vositalardan har kuni 10 dona, 15 dona qovoq urug'ini, mag'zini iste'mol qilib yurish kelajakda bo'lishi mumkin bo'lgan prostata kasalliklarini oldini olishga yordam beradi va bu urug'ni iste'mol qilish nafaqat prostata uchun, balki hatto sperma sifatini oshirishga ham yordam beradi, chunki qovoq urug'larining mag'zi juda ham sinkka boy hisoblanadi. To'rtinchisi, agarda yoshingiz 40 dan o'tgan bo'lsa, har 1 yilda bir marta PSA degan analiz topshirishni odat qiling. Ya'ni bu kelajakda 40 yoshdan o'tgandan so'ng prostata rakini erta aniqlashning yo'li hisoblanadi. Agarda masalan dadangizda, bobongizda kimdadir prostata bilan muammo bo'lsa, prostata rak kasalliklari uchragan bo'lsa, PSAni tekshirib yurish shu kasallikni sizda og'irroq, oxirgi darajada aniqlashni oldini oladi. Kasallikni erta davrda aniqlash esa uni davolashni ancha bizga yengillashtirib beradi. Va 5-tavsiyam sovuq qotish, bir joyda uzoq o'tirish va testosteron gormonining pasayishini oldini olish kerak. Agarda sovuq otish bo'ladigan bo'lsa, prostatit rivojlanishini ehtimolligi baland bo'ladi. Bir joyda o'tirib qolish ham zastoyni prostatitni yuzaga keladi va prostatani atrofidagi qonda dimlanish holati yuzaga keladi, qon tomirlarida. Demak, testosteron miqdorini pasayib ketishi esa prostatani yomon sifatli turli xildagi o'smalarning rivojlanishiga ham olib kelishi mumkin. Demak, doimiy sovqotishdan asrab, fizik aktivlikni saqlab yursangiz, yuqoridagi kasalliklarni yuzaga kelishi oldini olgan bo'lasiz.